Kengisi, Chetel Üniversitede okuma, diploma Özbekistan'a ötmeyin. Eşitken misal şunağa fikirdi? Bu eskirip ketken fikir. Hazır şunağa ötedi Chetel'de diploma. Şunağa ötedi. Men kursdaşlarım, misal davlat işe kirganları, hemen hazır bölüm başlı bu ketken. Ucu joylaşken joyunu, ucu rahbarligiga da'vogarlik qilayotgan bolalar. Yoshi bo'lsa 31-30 yoshli bolalar. Mana nimani hisobga? Chet el institutini bitirganini hisobga. Aynan o'zimni boshimdan o'tganini gapirish maqsadida ham 3 oy tajriba o'taganman. Va o'sha tajribadan shuni tushunganmanki, davlat ishida shunaqa. Chizilgan chiziqdan bir joyga qishaying, qishaydigan odam kerak emas. Tushunyapsizmi? O'shaning uchun, demak siz o'zingizni bor salohiyatingizni ko'rsatmoqchimisiz, sizga xususiy sektor yordam beradi. Xo'p, pul mana boshlaymiz. Hammasi o'zingga bog'liq. Bu ham eskirgan gap. 5 qo'l barobar emas, hammasi o'zingga bog'liq. Qaysi institutga kirsang ham harakat qilsang bo'ldi, natijaga erishasan, kechirasiz. Nega bo'lmasam hamma o'sha universitetdagilar rivojlanib ketmayapti? Nega bitta, ikkita chiqyapti ichidan? Bitta ikkita o'sha oddiy universitetni bitirib ham yaxshi muvaffaqiyatga erishgan insondan so'rang, uni yo'l ko'rsatuvchisi bo'lgan. Hammasi o'zingga bog'liq degan fikrni men teskarisini aytaman. Hammasi sizga yo'l ko'rsatadigan insonga bog'liq. Agar sizni yo'l ko'rsatayotgan insoningiz dunyo qarashi tor bo'lsa, fikrlashi tor bo'lsa, sizga o'sha tor nuqtai nazarda o'tkazadigan bo'lsa, siz ham o'sha nuqtai nazarda yurib qolasiz. Ya'ni, ke jahon tillariga kiraver yoki iqtisodiyot universitetiga kiravergin, o'zingga bog'liq harakat qilib intilsang natijaga erishasan desa, demak bilinki o'sha o'zini dunyo qarashi doirasida sizga tushuntirib berdi. Lekin chet el universitetini ko'rgan inson kelsa, sen narxozga emas, iqtisodiyot universitetiga emas, xuddi shu fakultet Westminsterda ham bor. Chet el universiteti. Shunga kirgin, bunda mavnaqonaq imkoniyatga erishasan. Ya'ni opportunity cost degan narsa bor. Ya'ni siz bu variantni tanlamasdan bunisini tanlaydigan bo'lsangiz, qancha yutqazishingiz mumkin. Ya'ni sizga opportunity bo'ladi, cost bo'ladi. Ya'ni siz narxozni tanladingizda Westminster tanlamadingiz. Lekin sizda oldingizda yo'l turibdi. Buni tanlab ketdingiz. Uni kontraktda arzon, kirish osonroq dedingiz yoki o'qish osonroq dedingizda harakat qilsam shunda ham natijaga erishaman dedingiz. Lekin mana men sizlarga o'zimni hayotimdan bo'lgan narsani aytaman. Abituriyentlik paytimda bitta partada o'tirib tayyorlangan, birgalikda tayyorlangan bolalar bittamiz Moliya universitetiga ketdi. Men Singapurga ketdim. Yana bittamiz Turin universitetiga ketdi. Yana bittasi politexkami oddiyroq universitetga ketdi. Nimaga? Chunki repetitorimiz aytardi, kuchlaring yetganiga topshiringlar, kuching yetgan, kuching yetganiga deyorgandan keyin ular o'sha kuchi yetganiga harakat qilishdi. Mana oradan universitetni bitirganimizga 7 yil bo'ldi. 7 yilda ko'rishyapmiz, kim qanaqa yutuqlarga erishgan. Boyagi moliyaga bitirgan bola hali ham oddiy ishchi bo'lib yuribdi. Hali ham oddiy ishchi. Turinga kirgan bola, u Italiyaga borib magistraturalar qilib hozir Toshkentdagi chet el kompaniyasida ishlaydi, juda kuchli yo'naqada mutaxassis bo'lib. A men biznes yo'lida ketdim. Va biznesda erishgan yutuqlarimni ko'rib, boyagi moliyaga kirgan odam bola, "Eh, attang" deyapti. Qani edi men ham o'shanda sizlarga ergashib o'sha chet el institutiga kirganimda edi deyapti. Qarang, u ham zo'r o'qigan, juda kuchli edi, matematika, ingliz tilidan kuchli edi, lekin u moliyani tanlab moliyaga kirib ketdi, budjetga o'qdi u. Bu ustozlar, ko'ryapsizmi? Yo'l ko'rsatuvchi ustozlar. Keyingisi, pul hamma muammolarni hal qiladi. Bu ham juda ham eskirib ketgan fikr. Gap pulda emas. Hozir men sizlarga nimasini ta'rifini aytaman. Ikkinchisi, tadbirkor yoki biznes egasi bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas. Eshitganmisizlar? Kim eshitgan shu gapni? Tadbirkor yoki biznesmen bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas. Buni hozirgi kecha kunduzda va sizdan keyingi 4 yilda noto'g'ri ekanligini men sizga hozir tushuntirib beraman. Ketdik. Nima uchun noto'g'ri? Mana sizlarga savol. Boy insonlar bilan o'rta me'yoni kambag'al insonlar o'rtasida farq nimada? Boyda pul yo'q, kambag'alda yo'q bo'ladi. O'. Yomon qildingiz lekin. Yana kimda? Aha. Boy odam har doim ma'naviy boylikka ega bo'ladi.
ancha dunyo qarashi katta bo'ladi. Osha o'g'liga ham shu narsani ko'rsatadi. O'g'li ham shunga qarab o'sadi. Kambag'al odamniki har doimgida ongi past, fikrlash doirasi kam bo'ladi. Yana ota-onalar fikr beringlar, nima uchun farq nimada? Nega boy insonlar boy bo'lib ketaveradi, kambag'allar kambag'allik chiqib ketyapti? Nima uchun? Yani kimde fikir bulur? Daha aktif bulamaz bu adam. Boy otanı okuyan ne var mı? Robert Kessler'ken boy ota kamerada kitabıdır. Güdeyem. Boy ota kamerada kitabı. O zaman yani ki yıllar bu kitabı var. Başı yıllar bu kitabı. Hali geç okumayın. Birinci orunda okuşuyla kere bugün dünya karasıyla kengi getirdiğin kitabı Robert Kessler'ken boy ota kamerada. Maslahatım oldu okuyla. Kambag'allar ana shu pulni orqasidan yuradi, pulni topsan, pul topsan, boylar o'ylaydiki, qanday ish qilsam pulning orqasidan yuradi deb o'ylaydi. Qarangiz, to'g'ri, kitobda o'qiganingiz dedim. Shu kitobda shunaqa degan, kambag'allar pul uchun ishlaydi. Bosh o'qigan pulga ishlashga majbur qiladi. Aslida kitobda yozilgan, boylar aktiv bilan passiv farqiga boradi. Ha, kambag'allar rasman haligi otasi o'g'liga maslahat beradi, sen davlat ishiga kir, zo'r oila ol, qasa qilib yashaysan deydi. Oxirida nima bo'ladi? Dadasi, kambag'al ota ancha kredit qarzlar tashlab ketadi. Ali tavakkalchi bor, ancha meros qoldi. Necha yoshsiz? 1 bitirdi. 10 bitirdingiz. Siz 9mi? 9 bitirdingiz. Mana qaraylarda kitobni o'qimaganlar, bo'lib turib nafaqat. 9-in sinfda miyasiga sig'yaptimi shunaqa fikrlash? Hozir bizda o'qiyotgan 7-8 sinflarda ham miyasiga sig'yapti shunaqa fikrlash. Ya'ni kelajakda men ham boy inson bo'lishim kerak degan fikrlash ularning miyasiga sig'yapti. Shuning uchun ichinglarda qolmasin, men hali yoshman, menga emas unaqa fikrlash degan. Robert Kiyosaki aytadi, boy insonlar bilan kambag'allar o'rtasidagi bittagina nima farq bu ularning fikrlashidadir. Boylar boylardek fikrlaydi. Men boy bo'lishim kerak, men boy bo'lishim shart deydi. Ya'ni boy otadan so'rashgan ekan, nima uchun sen boysan desa, menda ikkita farzandim bor, ikkita farzandim boqish uchun men boy bo'lishga majburman degan. Kambag'al otadan so'rashibdi, sen nima uchun kambag'alsan desa, men ikkita farzandim bor, topganim shularga ketyapti, shuning uchun men kambag'alman debdi. Ko'rdingizmi? Ikkita otaning fikrlashida farq. Boy ota farzandiga sen pul topishni o'rganishing kerak deyapti, kambag'al ota bo'lsa. Nima deydi? Men senga pul berishim kerak deydi. Uyini qilib berishim kerak dedi. Mana boya qizimiz aytdi. Nima dedi? Uy qurish kerak. Topganing, kambag'allar topganiga birinchi uy quray dedi. Mashina olay dedi. A boylar bo'lsa, birinchi topgan puliga nimadir ish qilay, o'shandan tushgan pulga uy quray dedi. Ko'ryapsizlarmi? Turkiyani bitta tarixini aytib beraman. Shu joyda juda zarur bilishinglar shart bo'lgan narsa, nimaga biz O'zbekiston rivojlanish qolib ketdi, Turkiya rivojlanib ketdi. Turkiya 1961 yılda konstitutsiyasida shunaqa o'zgartirish kirgizadi. Butun turklar chet elga chiqib ishlashiga ruxsat beriladi. Bizda SSRda chet elga chiqish mumkin emas edi. Ruxsat berilmagan chet. Chiqsak faqat esengi davlatga chiqa olardik, bo'ldi. Buni men qayerdan bilganman? Dadam aytardi. Chet elda o'qimoqchi bo'lganimizda bizga ruxsat yo'q edi. Eng uzog'i borib Odessada o'qiganmiz deb. Yoki Moskvaga borib o'qishgan, xolos. Undan buyog'iga o'ta olmagan. Ana endi Turklar nima qilgan? 1961-da konstitutsiyaga o'zgartirish kirgizishdi. Qarasa turklar kambag'aldan kambag'al bo'lib ketyapti. Nimadir qilish kerak deyapti-da. Xalqini oddiy qora ishchi qilib Germaniya bilan Italiyaga jo'natishni boshlaydi. Turkiyani tarixini o'rganinglar. Chunki nima uchun o'rganinglar? Turklar bilan bizning holatimiz oldin bir xil bo'lgan. G'irt ikkita davlat ham kambag'al holatda hammasi ishchi, oddiy oila bo'lib turgan paytda turklar qilgan ishi xalqini oddiy ishchi, qora ishchi qilib Germaniyaga, Italiyaga jo'natadi.
Ve onlar nima qiladi qarang. Nima uchun İtalya'da tekstil rivojlanib ketdi deb bir izlanishni ko'rsak, ular qora ishchi, oddiy ishchi bo'lib İtalya'ga borib, hammasi tekstil kompaniyalar. O'shanda İtalya tekstil bo'yicha jahonda eng kuchli davlat bo'lgan. Tekstilga borib, tekstil kompaniyalariga, fabrikalariga ishga oddiy qora ishchi bo'lib joylashadi. Topgan oyligini yig'ib-yig'ib o'sha kompaniyadan eskirgan stanoklarini kompaniyalar chiqarib tashlagan paytda arzon narxlarga sotib olishadi. O'sha stanoklarni olib kelib Turkiyaga qo'yib, ishlab chiqarishni boshlashadi. Tekstil ishlab chiqarishni boshlashadi. Ular xayolida men yaxshi pul topay, kelib uy quray, bolamga to'y qilay emas, stanogini olib ketay, mana shu stanokni yaxshi bilaman deb, stanokni olib borib, o'zida ishlab chiqarishni boshlashadi. Germaniyaga ketganlari bo'lsa, u yerda ham oddiy ishchi bo'lib yurib, qora ishlarni qilib, o'sha nemislardan fikrlashdi, dunyo qarash, biznes qilish o'rganib turib, mamlakatiga qaytib kelib, oradan 10 yildan keyin qaytishgan ular. Hukumat aytgan, "Davay chiqib ketsin, indama." 1000 tasi chiqib ketsin, 100 tasi qaytsa ham, qaytgan 100 tasi shu yerda biznes qiladi degan. Qo'yib bergan. A bizga qo'yib bersa nima bo'ldi? Hamma Rossiyaga qochdi. Rossiyada nima o'rganasiz? Gastarbayderlik, qora ishchi, bironta fabrikaga tiqish yo'q. Yoki fabrikaga joylashgani ham o'sha mana sanoqli mahallangizda qaraysiz, baland uylarni kim quryapti? Koreyaga ketgan, Rossiyada joyini topganlar. Qolganlarchi qiynalib ketdi. Qiynal-qiynal yurishdi. Mana Turkiyaning tarixini qarang, qanday fikrlandi. Uy qurmadi, mashina olmadi, to'y qilmadi. Texnologiyaga pul tikdi. Mana endi hozir Turkiyaning texnologiyasi, tekstili Italiya bilan musobaqalashadi. İtalya bilan kurashadi. Mana sizga tarixi. Demek biz nima qilishimiz kerak ekan? Biz ham chet elga chiqaylik. Chet davlatni ko'raylik, u yerda yangiliklarni o'rganaylik va O'zbekistonga olib kelib investitsiya qilaylik. Siz qachon chet elga chiqasiz, o'shanda fikrlashingiz o'zgarishni boshlaydi. Yangiliklar ko'rasiz. Mana Andijonda o'zidan tug'ilib, Andijonga universitetga topshiraman deganda men nimaga aytdim? Noto'g'ri fikr bu. Siz Andijonda o'sha necha yil yashadingiz? Eshigidan chiqasiz, qarasiz, faqat qishloqni ko'rasiz. Siz chet elga chiqqaningizdan keyin bitta binoning tepasiga chiqsangiz butun davlatni rivojlanishni ko'rasiz. Fikrlash o'zgaradi, dunyo qarash o'zgaradi. Shuning uchun ozgina bo'lsa ham chet elimni havosini nafas olib ko'rish kerak. Siz qachon rivojlanishni xohlasangiz, jamiyatga foyda tegishini xohlasangiz. Xo'p, endi boyagi savol. Kambag'alda imkoniyati yo'q-da. Kim aytdi hozir boya rivojlangan davlatda o'qishga yoki chet el universitetida o'qishga kambag'alda imkoniyati yo'q bo'lsa nima qilish kerak deyapti. Endi sababi bitta. Qayerda qanaqa oiladan tug'ilganingizdan qat'iy nazar, Alloh hammaga bir xil imkoniyat berar ekan. Va Alloh shunday degan ekanki, kim mendan ko'proq narsa so'rasa, shunga beraman. So'rasin, harakat qilganga barakat. To'g'rimi? Ana endi mana siz aytdingiz kambag'alda, buni sizga kim o'rgatdi? Yoshligingizda kimdir aytgan bu narsani? Pulimiz yo'q, kambag'almiz, kambag'alga emas chet elda o'qish degandan keyin shu bolalar fikrida shunaqa shakllanib qoldiki, demak kambag'al insonning bolasi chet el universitetida o'qimaslik kerak. Bu sun'iy ravishda tug'ilgan narsa. Lekin o'sha bolaga kimdir aytsa, qarang, o'ziga bog'liq degan narsa yana noto'g'ri ekanligi. O'sha insonga bir inson aytsa-ki, "Bolam, Alloh senga ham imkoniyat bergan. Sen qanaqa oiladan tug'ilishingdan qat'iy nazar, sen harakat qilgin. Harakatinga yarasha Alloh senga beradi" desa, boyagi bola harakat qiladimi? Xo'p, puli yo'qdir. Mana puli yo'q insonlar hozir nima qilyapti? Ozgina ishlab pul yig'yapti. Pulini olib borib, ingliz tilini o'rganyapti. Ingliz tilini o'rganib turib, qarang, institutga kirishga hali puli yo'q. IELTS'ga tayyorlanyapti. IELTS'dan amallab bo'lsa ham 6-6.5 ballni olyapti. Shaharda qolib yoki tumaniga, viloyatiga qaytib turib, o'quv markazida ingliz tilidan dars beryapti. Va kontraktga yetarlicha pulni ishlayapti. Masalan 30 million so'm kontrakt. 30 millionni ishlash uchun kara-kara qiling, 12 ga bo'ling, necha puldan chiqadi? 2.5 million so'mdan. Toshkentda 2.5 millionni topish bu semichka puli. Men aytaman sizga, semichka puli. Meni qo'limda nechta inson ishlayotgan bo'lsa, 2.5 millionni ular priznavat qilmaydi. IELTS'dan 7 olib kelishatdi, kamida menga 500 dollar bersangiz ishlayman deydi. Bo'ldi, men senga 500 emas, 1000 dollar beraman, men aytganimni qilsang deyman. Lekin shu narsa aytganimni qilgani olyapti. Nima qilasiz? 50 ta bolaga dars berasiz. 50 ta bolaga dars berasiz. 50 ta bolaga 100 ming so'mdan olsangiz, 5 million so'm qo'lingizda bor. Lekin siz yaxshiroq dars bering, 100 mingdan emas, 150 mingdan oling. Mana sizga qancha pul chiqadi. Mana yoshlar viloyatdan kelgan, o'sha kambag'alni bolasi ham
500 dolardan kassa qilyapti da. Yeb ichishiga kvartirasiga ketsin 200 dollara. 300 dollardan kassa qilib turib, 1 yil sabr qilyapti, 1 yil institutdan kechyapti da. 1 yil pulini yig'ib turib, chet elda institutga kirib ketishyapti. Chet elda institutga kirgandan keyin bemalol studentlik davrida yana ishda davom ettiryapti da, ishlab pulini ikkinchi kursligiga to'layapti. Yozgi kanukulda work and travel programmasi bor Amerikaga. Amerikaga ketishyapti. Mana men kontraktimni qanday to'laganman? Birinchi yilimni ota-onamdan iltimos qilib, birinchi yilimni to'lab bering, bo'ldi, qolganini o'zim tortaman deb. Menda ham o'shani ko'cha kursida 3000 dollar edi. Topardim, ko'cha kursida 3000 dollar qilardim, institutga to'lardim. Tushunyapsizlarmi? O'sha ikkinchi kursligimda Amerikaga ketdim, Amerikada topgan pulimni olib kelib, institutga to'layapman. Studentlik paytimda ingliz tilidan dars beryapman, kontraktimga yig'yapman, yeb-ichishimga topyapman, kvartiramga topyapman. Mana kim aytadi? Men ham kambag'al oilasidan chiqib kelganman, o chekka chegara hududidan. Qani endi aytingchi, kambag'alga emas ekan chet elda o'qish, kambag'alga emas ekan Amerikaga chiqish deb. Qani endi aytingchi, kambag'alni bolasi chet elda o'qimasligi kerak degan gapdi. Polshaga jo'natyapmiz, nechta inson, kambag'al insonlar bolasini Polshaga jo'natyapmiz. Borib turib, ishga joylashganini rasmlarga, videolarga olib tashlashyapti. Mana aka, haqiqatan aytganingiz to'g'ri ekan. Biz ham mana joylashdik, mana o'qiyapmiz, mana kontraktimizni ham to'layapmiz. Uyga ham daji pul jo'natyapmiz deb bir xilda xursand bo'lib jo'natyapti videolarini. Qani endi siz aytingchi, kambag'algami chet elga o'qish? Yo, boygami chet elga o'qish? Ha? Intilishingiz kerak, fikrlash to'g'rilashingiz kerak va o'zingizga hayotda ustoz topishingiz kerak. Boya aytdim, o'zingizga bog'liq degan gapni unuting. Sizga yo'l ko'rsatadigan insonga bog'liq.